Yo'q, sizlar bilan PUBG. Bugun sizlar bilan Avni skinlarni ko'rib chiqamiz birga. Aytgancha, YouTube'da bitta obunachi bo'lganimizda eski akkauntim konkursga qo'ygan shartlarni juda ham oson. Kanalimga obuna bo'lasizlar, Telegram kanalimga obuna bo'lasizlar. Telegram kanali ссылка si описание kommentariyada bo'ladi. 50 ta obunachi bo'lganimizda g'olib aniqlanadi. Yo'q. Qani, akkauntni ko'ramiz. Akkaunt to'liq обзор ini Telegram kanalimda ko'rishinglar mumkin. Qisqa bo'lsa ham akkaunt обзор ini ko'rgan bo'lsanglar, endi Avni skinlarga yetamiz. Birinchi levelda shunaqa анимешный kostyum, 10 LPda esa T90 skin qo'shilgan ekan. 20 LPda kaskli skin ko'rishlar mumkin. 30 LPda R 15 18 95 skin qo'shilar ekan. 40 LPda esa qizlar uchun skin. 50 LPda esa kuchaytirilgan anaqa оружие qo'shilar ekan. 55 LPda markazda oltin rangli skin qo'shilar ekan. 60 LPda esa ryukzakda skin ko'rishlar mumkin. Chiroyli. 70 LPda esa uzoq vodiy skin. Hamma kamchilik. 90 LPda hamkasbi skin qo'shilar ekan. Va 100 LPda esa shunaqa chiroyli kostyum ko'rishlar mumkin. Shulardan iborat bo'ladi. Agar bular ko'rmagan bo'lsak, Kirpas Premium Case yo'q. Qanaqa ruxsatli skin qo'shini ko'rsatib o'taman sizlarga. Ammo tushgan M4 emas, keyin qo'shiladi qovoq. Ko'rsataman hozir. Birinchi level oddiygina bo'ladi. Ikkinchi level katta o'zgarish bo'ladi. Pechat ham chiroyli. Beshinchi levelda qo'shiladi. Ha, pulli o'yin. Va oxirgi lut bu ham chiroyli. Ko'tarishga arziydi. Sizlar bilan PUBG bo'ldi. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Yana yangiliklar bo'lsa, birinchi o'rinda Telegramga qo'shiladi. Telegramga tashlayman. Shuning uchun tezroq Telegram kanalimga obuna bo'lasizlar. Konkursni ham unutmanglar. 50 ta obunachi bo'lganimizda eski akkauntim konkursiga qo'ygandim. Hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha.